Qachon bilimlar bizni hayotimizga ta'sir qiladi? Qachonki siz olgan bilimlaringizga amal qilishni boshlasangiz, ana o'shanda hayotingizga ta'sir qiladi. Faqatgina bilimni olib turib, undan foydalanilmasa, unga amal qilinmasa, unda hech qanaqa natija bo'lmasligi mumkin. Lekin kichkinagina harakatni boshlasa inson harakatga ulanib ketadi. Harakat qonuni bor. Ya'ni siz ozgina harakat qilsangiz, yana harakat qiladigan vaziyatlar hayotingizga kirib keladi. Siz uchun imkoniyatlar ochilishi boshlaydi. Siz birinchi qadamni qo'ysangiz, ikkinchi qadam qo'yadigan yana sizga boshqacha vaziyatlar kelishi boshlaydi. Shu sababli olgan bilimlarga amal qilish kerak. Kichkinagina bo'lsa ham harakatni boshlash kerak. Siz mana shu o'zingizni harakatingizga diqqatingizni qaratib, harakat qilayotganingizga o'zingizdan minnatdor bo'lib, yana davomli tarzda ilm olishni va amal qilishni boshlasangiz, albatta natija bo'ladi. Natija qachon bo'lmasligi mumkin? Faqatgina amal qilmaganda natija bo'lmaydi. Lekin olgan bilimlarga amal qilinsa, albatta natija bo'ladi. Chunki biz o'rganayotgan bilimlar hamma uchun barobar ishlaydi. Har bir insonda ishlaydi. Ya'ni bilimlar insonni tanlamaydi. Insonlar faqat amal qilish kerak bo'ladi.